Hamingi salom do'stlar, har doimgidek 1 minut o'rganing rubrikasini davom ettiramiz. Demak, bugun sizlar bilan qanday qilib internetda reklamalarsiz yurishni, ya'ni internetga kirishni o'rganamiz. Masalan, kino ko'rish uchun bironta saytga kiradigan bo'lsam, mana shunday reklamalar kelib chiqadi. Mana shu reklamalarni yo'q qilish juda ham oson va sizlarga hozir qanday qilib o'sha rasherenani o'rnatishni o'rgataman. Demak, biz Google Chrome ning magaziniga kiramiz. Internet magazin Chrome deb yozsangiz, mana shunday magazin kelib chiqadi va mana shu yerga Adblocker deb yozish kerak. AdGuard deb yozilgan rasherenani ustamga qilamiz. Bunga o'xshagan programmalar ko'p, lekin men aynan mana shuni tanladim. Yaxshi bloklagan uchun. Demak, biz ustanovka jarayonini boshlaymiz. O'rnatgandan so'ng hamma ptichkalarni yoqib chiqamiz. Yoqqanimizdan so'ng esa o'zidan o'zi bloklashni boshlaydi. Reklamalarni hozir mana bitta saytga kirib ko'rsataman. Demak, mana hozir ko'rib turibsiz, reklama mavjud. Endi esa buni yoqqanimizdan so'ng reklamalar albatta avtomatik tarzda o'chishni boshlaydi. Mana hozir brauzerni bitta yangilaymiz va ko'rib turibsizki, reklamalar yo'q. Agar video sizga yoqqan bo'lsa, albatta kanalimizga like bosib, obuna bo'lishni unutmang. Sizlar bilan mening kompyuterim kanal bo'ldi.